Sovg'a yutib olishni istaysizmi? Ha, mayli. Birinchi shartimiz, Navoiyda bugun kanaliga obuna bo'lganmisiz? Sizlar kuzatib ketyapti. O'z bizani kuzatib ketayotgan ekanlar. Tekshiramiz baribir ham. Navoiyda bugun kanaliga obuna bo'lgan ekanlar. Obuna bo'lganingiz uchun 100 ming so'm sizga. Rahmat. Keyingisi, bizani 3 ta bugun shouni videosini istoriyasiga qo'yganmisiz? Boshqa narsa qo'yganman. Yo'q, aynan shu bugun shouni qo'yganmisiz? Manimcha yo'q. Yo'q, qo'ymagan ekansiz. Keyingisi, bizani agar qo'yganingizda yana 100 ming yutib olardingiz. Keyingisi, bizani homiymiz bor, Power One uz, ulargacha obuna bo'lganmisiz? Ko'ramiz. Tekshiramiz. Hamma homiyimizga obuna bo'lgan ekanlar. Power One uzni obuna bo'lganlar, obuna bo'lganingiz uchun 100 ming so'm sizga hamda Power One uzdan mana bunaqa chiroyli sovg'amiz aynan siz uchun. Ah. Yoqdimi? Yoqdi. Rahmat. Homiyimiz tomonidan homiylarimizni ham kuzatishda davom eting. Xo'p, rahmat. Siz ham Navoiyda bugun kanali hamda Power One uzga obuna bo'ling, like bosing, repost qiling, kommentariy yozing va Power One uzdan aynan mana shunaqa sovg'alar va pul yutuqlarini qo'lga kiriting.